salom bilimga chanqoq aziz o'quvchim bugun o'zbek tili darsida sizlar bilan g'oyibona uchrashib turganimdan bag'oyat xursandman bugungi mavzumuz insho insho turlari qisqa va to'liq insho yozish aziz o'quvchim bugungi darsda insho yozish qoidalarini rasm asosida insho yozishni insho rejasini tuzishni to'liq va qisqa insho yozishni o'rganamiz siz insho so'zini bugungi kungacha eshitib kelgansiz biroq uning ma'nosini bilasizmi insho so'zi lug'atlarda paydo qilish yozmoq ijod ma'nolarini bildiradi insho yozish nutq bilim qobiliyatni o'stirishga katta yordam beradi insho yozishdan oldin reja tuziladi reja tuzish inshoning asosi hisoblanadi reja inshoning tuzilishi qismlarga bo'linishi va shu qismlarni izchillik bilan bayon etish demakdir rejasiz ish keltirar tashvish deb xalqimiz bekorga aytmagan biror mavzuda insho yozish bo'lsin boshqa bir ishni boshlashdan oldin u xoh biznes bo'lsin xoh boshqa bir yumush uni puxta rejalashtirish kerakligini unutmang o'quvchim insho yozish uchun puxta bilimga ega bo'lishi eshitgan o'qigan ma'lumotlarni tartibga solib bilishingiz lozim buning uchun ertak hikoyalarning mazmunini tushunib o'qishingiz voqea tartiblarini yaxshi bilishingiz kerak inshoning uch turi bor adabiy mavzudagi insholar unga ertak hikoya doston afsona kiradi inshoning ikkinchi turi o'quvchilar hayoti bilan bog'liq insholardir maktabdagi hayotiy voqealar o'quvchilarning bilim olishi va dam olish kabilar o'quvchilarning hayoti bilan bog'liq insholar turlariga kiradi endi inshoning uchinchi turi tasviriy san'at asarlari asosidagi insholar ular joy tasviri turli mavzudagi rasmlarga bo'linadi mana inshoning turlari bilan ham tanishib oldingiz endi aziz o'quvchim jamshidbekning inshoni qanday yozishni o'rganganligi haqida bilishni istaysizmi unda quloq tuting jamshidbek maktabdan kelgandan beri bir narsa haqida o'ylaydi o'qituvchisi kelajak maktabi mavzusida insho yozing degan kelajakda maktab qanday bo'lishi mumkin balki u shunday ko'rinishda bo'lar musiqa maktabi musiqa asbobiga o'xshaydi balki tabiatning bir bo'lagi sifatida har bir qavatida o'simliklar o'sib turgani ma'quldir bu biologlar maktabi hisoblansin matematiklar maktabi esa turli shaklda bo'lsin shu vaqtda u ustozning gapini esladi insho yozish uchun insho yozish qoidalariga rioya qilishingiz kerak deb aytgan edi ustozi jamshidbek stulga qulay o'tirib insho yozish qoidalari asosida yozishni boshladi insho yozishning birinchi qoidasi insho mavzusini puxta o'yladi nimalar yozishni aniqlab oldi mavzuga doir so'zlarni tanlab yozib chiqdi jamshidbek o'simliklar olamiga qiziqqani uchun o'ylab turib biologlar maktabini tanladi va shu mavzuga zarur yana bir qancha so'zlar yozdi jamshidbekning miyasiga bir fikr yarq etib yarq etdi u insho yozishning ikkinchi qoidasiga rioya qilgan holda asosiy mazmunini va shu mazmunni yoritish uchun nimalar haqida qanday yozishni o'ylab oldi shu asnoda jamshidbek reja tuzib oldi birinchi rejasini tasavvurimdagi maktab deb nomladi ikkinchi rejasi tajriba xonasida uchinchi rejani sinfdoshim yordami dedi jamshidbek daftariga nimalarnidir shitir shitir qilib tez tez yoza boshladi yozgan inshosini qayta qayta o'qidi yozish zarur bo'lmagan so'zlarni o'chirib tashladi qayta yozdi yana o'qib ko'rdi yaxshi fikr yozgan joyini ko'rib o'qib quvondi aziz o'quvchim siz ham inshoning tiliga alohida e'tibor bering fikr yaxshi ifodalanganmi zarur o'rinlarga tuzatish kiritib borishingizni esdan chiqarmang jamshidbek insho yozishning 5 qoidasiga binoan yozgan insholarini oqqa ko'chira boshladi Ya'ni shuni ham bilingki inshoni to'liq yoki qisqa yozish mumkin mavzu to'liq yoritilgan bo'lsa fikr keng ifodalansa to'liq insho hisoblanadi mavzu qisqa voqealar timsollar harakat to'liq yoritilmagan bo'lsa qisqacha insho hisoblanadi aziz o'quvchim o'zbek tilimiz bizning ona tilimiz hisoblanadi ona tilimiz juda boy til insho yozayotganda sinonim so'zlardan foydalaning chiroyli o'xshatishlarni qo'llang ana shunda inshoingiz juda yaxshi degan bahoga baholanadi ona tilim qodir mirza alisheri ona tilim madhiyam ona tilim bosh qurolim ona tilim bo'lmasa bo'lmas edi she'r kuyim ona tilim elligim ona tilim erligim ona tilim bo'lmasa bo'lmas edi kimtigim aziz o'quvchim sizlarga insho yozish tushunarli bo'ldimi unday bo'lsa qayta bog'lanishdagi mana bu savollarga javob berib ko'ring inshoning qanday turlari bor insho yozish qoidalarini sanang reja nima sizlarga bugungi dars yoqdimi nima uchun bu savollarga javobni ustozingizga albatta yetkazing qadrdon o'quvchim bugun siz darsda qanday qatnashganligingizni o'zingizni baholash orqali bilib olamiz qani siz darsda qanday qatnashdingiz endi uyga vazifani bilib oling siz ham jamshidbekning kelajak maktabi mavzusidagi inshosini davom ettirib yozing xayr bolalar bugun sizlar bilan o'tgan dars men uchun judayam qiziqarli bo'ldi xayr salomat bo'ling